Donolarda shunday bir hikmat bor. Agar mamlakat 1 yil rivojlanaman desa, bug'doy eksin. 10 yil rivojlanaman desa, daraxt eksin. Agar mamlakat 100 yil rivojlanaman, ravnaq topaman desa, o'z yoshlarini yaxshi ta'lim va tarbiya ila o'stirsin. Dar haqiqat, har qanday yurtning tarixiy taraqqiyot yo'lidan ma'lumki, uning rivojlanishi, natijalarga erishishi, xalqning farovon bo'lishi o'sha davlatda yoshlar ta'lim tarbiyasiga va kelajagiga berilayotgan e'tiborga bog'liq. Shu ma'noda bugun O'zbekistonning ham Jahon ilm-fan maydonida egallayotgan o'rnini zakovatli, bilimga chanqoq, har sohada ildam yosh yigit-qizlarning erishayotgan yutuqlaridan ham bilish mumkin. Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi tomonidan tashkil qilingan Talaba Fest taqdirlash marosimi yangi iste'dodlarni kashf etdi. Ular yil davomida o'tkazilgan ko'rik-tanlovlar g'olibi, o'z iqtidori hamda ijtimoiy hayotda faolligi bilan tengdoshlariga o'rnak bo'layotgan talaba yoshlardir. Bugun yil talabasi sifatida e'tirof etildim. Bu menga katta kuch beradi va aynan o'z mutaxassisligimda yangi izlanishlar qilishga, shu bilan bir qatorda o'zim tanlagan xorij tillarini bolalarga sifatli o'rgatish jarayonimda yil talabasi sifatida e'tirof etilishim kelajakda yaxshi metodikalarni o'rganib, amaliyotga tatbiq etishimga asos bo'ladi. Ta'lim muassasamizda bugun biz 4+2 formatda tahsil olamiz. Ya'ni 4 kun amaliy nazariy bilimlarni oladigan bo'lsak, 2 kun biz amaliyotda maktabda bolajonlarga xorij tillarini o'rgatamiz. Va mana shu tanlovda ishtirok etish safida biz nafaqat mutaxassisligimiz, balki jamiyatda tengdoshlarimizni orqamizda yetaklab, haqiqiy yetakchilik qilganligimiz uchun ham e'tirof etildik deb o'ylayman. Yaqin kelajakdagi rejalarim esa mana shu yil talabasi nomiga munosib bo'lib, o'z mutaxassisligim bo'yicha xalqaro darajadagi loyihalarda ishtirok etish, mamlakatimizda pedagogik madaniyatni rivojlantirish va mana shu pedagoglarga mos va xos bo'lgan holatda o'z salohiyatimni, savodxonlik darajamni oshirishga harakat qilaman. Ta'kidlash joizki, Talaba Fest oliy ta'lim tizimida yil davomida o'tkazilgan turli tanlov g'oliblarini munosib taqdirlash, talabalarning jamiyatda munosib o'rin topishlari hamda o'zlari qiziqqan sohada yetuk mutaxassis bo'lib yetishishlariga ko'maklashadi. Hozirgi kunda davlatimiz rahbari tomonidan oliy ta'lim muassasalarini, yosh olimlarini, talabalarni va ilmiy tadqiqot, ma'naviy sohada faoliyat yuritayotgan bir qator yoshlarga e'tibor juda yuqori darajada amalga oshirilyapti va shundan kelib chiqqan holatda oliy ta'lim muassasalarida faoliyat amalga oshirayotgan talabalar, professor o'qituvchilar o'rtasida islohotlar bilimdoni tanlovi keyingi 3 yillik davomida o'tkazib kelinmoqda va islohotlar bilimdoni tanlovining eng faol milliy g'oya ma'naviy targ'ibotchisi nominatsiyasi bo'yicha faxrli birinchi o'rinni egalladim va bu nominatsiya egallash mobaynida biz talabalar bilan bevosita o'quv yili davomida ma'naviy ma'rifiy sohada olib borgan ishlarimiz, ya'ni ijtimoiy videoroliklarni tayyorlash, ommaviy axborot vositalarida chiqishlar, talabalar turar joyida talabalar bilan bevosita tanlovlar, ko'rik-tanlovlar, tadbirlarni o'tkazish va talabalar bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish maqsadida 5 muhim tashabbus doirasida amalga oshirilgan ishlar va shu bilan birgalikda aynan shogirdlarni oliy ta'lim muassasalari talabalar o'rtasida o'tkazilgan bir qator amaliy ishlarning natijadorligidan kelib chiqib, mana mazkur nominatsiya bo'yicha g'oliblar saralab olindi. Bunday ishlar talabalarimizni, xususan bizdek yosh olimlarini keyingi faoliyatlarida yanada asosiy bir vazifani o'taydi. Shu nuqtai nazardan O'zbekiston Milliy universitetida ham bunday amaliy ishlar ko'plab davom ettirilmoqda. Loyiha doirasida yil talabasi 2022 respublika ko'rik-tanlovi, 300 mingdan ziyod yoshlarni o'ziga qamrab olgan kitobxon yoshlar onlayn tanlovi, 7 ta nominatsiya bo'yicha tashkil qilingan islohotlar bilimdoni ko'rik-tanlovi hamda til bilimdonlari onlayn intellektual tanlovlari orqali iqtidorli lider yoshlar saralandi. Bugun respublikamiz miqyosida faoliyat yuritayotgan ko'plab oliy ta'lim muassasalari ichidagi minglab talaba yoshlar ichidan aynan bugun yil talabasi sifatida e'tirof etilishim bugun menga faqatgina bir o'zbek qiz Andijon qizi sifatida zavq shavqni berayapti. To'g'risi, bugungi kunda aynan talaba bo'lish bilan bir qatorda ilm yo'lida qolaversa yoshlar jamoatchiligi sohasida bir qator nufuzli yutuqlarga erishib kelmoqdamiz. Andijon davlat chet tillari instituti yangi tashkil qilingan institutlar qatoriga kirsa, aynan institutni birinchi respublika miqyosidagi o'tkazilgan tanlovida g'olibasi sifatida bugun men e'tirof etilib turganim ham aynan bugun men uchun bir faxr tuyg'usini beradi. Bugungi tanlov aynan butun Andijon yoshlari uchun, Andijon talabalari uchun kattadan katta faxr tuyg'usini va albatta keyingi yillarda aynan nafaqat targ'ibotchi tashabbuskor yo'nalish talabasi, balki qolaversa 7 xil yo'nalishda o'tkazilgan tanlovni har bir yo'nalishda aynan bizning institutimiz talabalari mana shu yo'nalishlar g'oliblari qatoridan joy olishiga bugun Andijonga qaytganimdan so'ng bor kuchim bilan harakat qilaman. Yil talabasi ko'rik tanlovining respublika bosqichida faxrli 3-o'rinni qo'lga kiritdim.
yılning eng faol targ'ibot talabasi yo'nalishi bo'yicha va bu menga berilgan ishonch imkoniyatdan foydalangan holda yanada oldinga qadam tashlashimga, o'z ustimda ishlashimga va talabalar o'rtasida faol targ'ibot tadbirlarini o'tkazishga undaydi. Oliy ta'lim muassasamiz tomonidan juda ko'p loyihalar, tanlovlar o'tkazilmoqda va o'z-o'zini moliyalashtirish tizimiga o'tilgandan keyin hozirgi kunda 3 ta yangi bino qurildi. Va bu talabalarga yaratib bergan imkoniyatlardan biri. Va hozirgi kunda yana qo'shimcha binolarning foydalanishga topshirilayotganligi, ma'naviyat markazining foydalanishga topshirilishi bu bizni yanada bilim olishimizga imkon yaratadi va bu imkoniyatlardan talabalar o'zlarini bilimlari, kuch tafakkurlari bilan labbayda javob berishlari kerak va prezidentimiz yelkadosh bo'lgan holda mamlakatimizda ijtimoiy siyosiy hayotida o'zlarini pozitsiyalarini himoya qilgan holda harakat qilishlari va kuchli mutaxassis sifatida yurtimiz bayrog'ini ko'klarga ko'tarishlari kerak deb o'ylayman. Tarix fakultetida o'qiyman. O'z yo'nalishim davomida ham targ'ibot tadbirlarini ko'p o'tkazganmiz va O'zbekiston tarixi, Samarqand tamaddunining qanchalik muhim ahamiyatga egaligi bo'yicha ilmiy izlanishlar olib bormoqdaman va shu bilan birgalikda Alisher Navoiy nomidagi davlat stipendiyasi sohibiman va mana shu ilmiy izlanishlar natijasi stipendiyam sohibi bo'ldim va hozirgi kunda yana ilmiy izlanishlarimni kuchaytirgan holda O'zbekiston arxeologiyasi tizimi bo'yicha o'z ilmiy izlanishlarimni olib bormoqdaman. Hozirgi kunda mamlakatimiz aholisining yarmidan ko'pini yoshlar tashkil qiladi. Ular adolatli ravishda o'z zimmasiga vatan kelajagi uchun mas'uliyatni olishga qodir bo'lgan, bugungi va ertangi kunning hal qiluvchi kuchiga aylanmoqda. Berdaq nomidagi Qoraqalpoq davlat universiteti talabasi Dilafruz Obloqulova ham ana shunday iste'dodli yoshlardan. Ana jurnalistika sohasida tahsil olib kelyapman. Bugun yil talabasi respublika ko'rik-tanlovining yilning eng faol ijodkor talabasi nominatsiyasida birinchilikni qo'lga kiritdim va taqdirlandim. Aynan respublika miqyosida birinchilikni qo'lga kiritish oson bo'lmadi va bugun mamlakatimizda adabiyotga e'tibor, kelajakka, ma'naviyatimizga e'tibor degan bir shior ostida bizning adabiyotimizga, ma'naviyatimizga, madaniyatimizga shunchalik e'tibor qaratilyaptiki, biz yoshlar mana shu imkoniyatlardan foydalanmoqdamiz. Aynan Qoraqalpoq davlat universitetida o'qishim davomida ko'plab yutuqlarga erishdim. Bu biz yoshlarga qaratilayotgan e'tiborning bir namunasi hisoblanadi. Asli buxorolik bir cheka qishloqning bir qizi sifatida, farzandi sifatida men olis Qoraqalpog'iston hududida 4 yil davomida tahsil olib, mana 4-chi yilda mana shu yuksak bir talabalarga beriladigan mukofot yil talabasi 2022 ko'rik-tanlovining g'olibasi sifatida bugun e'tirof etildim. Bu albatta meni tanlovlarda toplangan bir inson sifatida ijodimga berilgan yuksak bir mukofot deb qabul qilaman. Mamlakatimizda yoshlar, ayniqsa qizlarning o'z bilim salohiyatini yuzaga chiqarish uchun qulay shart-sharoitlar yaratish, ham jismonan, ham ma'nan barkamol avlodni tarbiyalashga ham hamisha e'tibor qaratilmoqda. Buning samarasi o'laroq O'zbekiston Davlat Jahon tillari universiteti talabasi Dilshoda Umirova ham yuzlab iste'dodli qizlarimiz qatorida turli ijodiy tanlovlar, xalqaro tadbirlarda faol ishtirok etib, sovrinli o'rinlarni qo'lga kiritmoqda. Olib borayotgan ilmiy izlanishlari xorijiy davlatlarda ham e'tirof etilayotgani tahsinga loyiq. Bugungi kunda 3 karra nomdor stipendiya sohibasiman. Prezident Navoiy va Aleksandr Feinberg stipendiyalari shular jumlasidandir va bugungi kunda Islohotlar bilimdoni respublika tanlovining respublika bosqichida eng faol islohotlar targ'ibotchisi yo'nalishi bo'yicha 3-chi o'rin sohibasi bo'ldim. Bu menga juda ham katta faxr bag'ishladi. O'zbekiston Davlat Jahon tillari universitetida bizga chet tillarini o'rgatishdan tashqari iqtidorimizni namoyon qilish uchun ham juda ham keng imkoniyatlar yaratib berilgan. Shuning uchun bugungi kunda aytishim mumkinki, men ham ilmiy sohada, ham ijodiy sohada o'z qalamimni tebratib kelmoqdaman. Ilmiy ishlarim soni bugungi kunda 60 dan ziyod ilmiy maqola, tezis, monografiyalarni o'z ishiga oladi. Bundan tashqari men ijod bilan ham shug'ullanaman. 3 ta kitobim Amerikada Amazon saytida chop qilingan va bugungi kunda Janubiy Afrika, Koreya, Turkiya va Rossiya davlatlarida ularni o'zlari saytga tarjima qilib e'lon berishgan. Bu men uchun juda katta faxr. Kitobim birinchisi Secret nomli sir ingliz tilida bo'lgan ertak kitoblari, chunki men bolalar adabiyoti bo'yicha ijod qilaman. Bolalar adabiyotida ertaklar yo'nalishi bo'yicha kitob chiqarganimda butun dunyo ahli unga juda ham qiziqish bildirdi. Bizni quvonchimiz, baxtimiz cheksiz, chunki bir qishloq qizining chetdan kelib turib ingliz, rus, turk, ispan tillarida beron gapira olishiga sharoit yaratib berilishi bizga eng katta ne'mat deya olaman.
vazirlik tizimida yil davomida o'tkazilgan tanlov va tadbirlar oliy ta'lim muassasalarining madaniyat va san'at, sport va sog'lom turmush tarzi, axborot texnologiyalari va internetdan foydalanish, badiiy ijod va kitobxonlik yo'nalishlari bo'yicha nafaqat iqtidorli talaba yoshlar, balki jamiyatimizda faol izlanayotgan ayollar hamda soha vakillarini ham o'zida birlashtirgan. Islohotlar bilimdoni respublika ko'rik tanlovining eng faol xotin-qizlar maslahat kengashi raisi nominatsiyasi bo'yicha birinchi o'ringa sazovor deb topildim. Bu berilgan yuksak baho, e'tibor va e'tirof nafaqat menga, balki butun bir jamoamga, mehnat qilayotgan barcha xotin-qizlarga berilgan baho deb hisoblayman. Bugungi kunda hukumatimiz tomonidan xotin-qizlarga bo'layotgan e'tibor, ularga yaratilayotgan shart-sharoitlar, imkoniyatlar va bulardan oqilona foydalanish masalasi aynan keltiradigan bo'lsak, bizning Andijon davlat universitetida joriy o'quv yilining o'zida ehtiyojmand oila vakillaridan bo'lgan 36 nafar qizlar davlat granti asosida imtiyozli ravishda o'qishga qabul qilingan bo'lsa, 5 yillik mehnat stajiga ega bo'lgan, lekin oliy ma'lumotga ega bo'lmagan xotin-qizlarning 71 nafari imtiyozli ravishda davlat granti asosida o'qishga qabul qilindi va yana magistratura bosqichiga to'lov shartnoma asosida qabul qilingan 24 nafar qizlarimizga hukumatimiz tomonidan shartnoma pullari to'liq to'lab berildi. Va bizning qilayotgan kichik bir mehnatimiz e'tibor va e'tirofga loyiq deb topilar ekan, men bugungi tanlovdan kuchli bir hayajon, motivatsiya oldimki, ushbu yo'lda yanada fidoyilik bilan, yanada sadoqat bilan, yanada shijoat bilan samarali va natijali mehnat qilishga o'zim oldimga maqsad qilib qo'ydim. Oliy ta'lim muassasalari o'rtasida o'tkazilgan islohotlar bilimdoni respublika tanlovining g'olibi bo'lganman, juda ham xursandman. Bevosita bu taqdir nafaqat men uchun, balki milliy universitetimizning 105 yillik uchun ham juda ham katta tuhfa bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Men aynan ushbu ko'rik tanlovda eng faol xotin-qizlar maslahat kengashi raisi nominatsiyasi bo'yicha ishtirok etdim va g'olib deb topildim. Bugungi kunda mamlakatimizda O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan aynan mana shu sohaga oid ko'plab normativ huquqiy hujjatlar qabul qilingan. Mana kuni kecha O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi parlamenti yuqori palatasi Senat tomonidan O'zbekiston Respublikasi xotin-qizlar va bolalar huquqlari to'g'risida ularni huquqiy muhofaza qilish bo'yicha alohida qonunning tasdiqlanganligi juda ham muhim ahamiyatga ega. Mamlakatimizda xotin-qizlar huquqini himoya qilish, ularni gender tenglik munosabatlari sohasida juda ham katta ishlar amalga oshirilyapti va bugungi kunda mamlakatimizda xotin-qizlarga yaratilayotgan keng ko'lamli sharoitlar va shu bilan birgalikda aynan xotin-qizlar siyosiy huquqiy tengligi va gender tenglik masalasida amalga oshirilayotgan ishlarni yanada keng ko'lamli targ'ib tashviq qilish va albatta qabul qilinayotgan normativ huquqiy hujjatlarni ijrosini ta'minlash va jamoatchilik nazoratini o'rnatish eng muhim masalalardan biri hisoblanadi. Aytish lozimki, ushbu festival yoshlarga davlatimiz tomonidan yaratib berilgan imkoniyatlar, shart-sharoitlarni keng targ'ib etishga, mavjud imkoniyatlardan unumli foydalanishga, o'zlarida liderlik qobiliyatini shakllantirishga hamda jamiyatning ijtimoiy hayotida kuzatuvchi emas, balki faol tashkilotchi bo'lishga xizmat qiladi.